Reperchalar bo'ri deb o'ylaydi, aslida laychalar. AM on the beat. It's Winkle. Minoraga sotib chiqqan reperchalar bo'ri deb o'ylaydi, aslida laychalar. Layder ortidan ko'tarilish oson, ko'tarilib ketishgan uzrepda qanchalar. Uzrepda minorga teng kelolmaysan, layderimga diss yozib eplanolmaysan. Qirolga diss yozing, u ответ qilmadimi demaysan, ularni уровень idamassan, darajada pastsan. Diss yozmaga qasddan eshigini bir qadam chiqolmay qolasan, hurmatingga solasan, o'zing katta bo'lasan. So'zlaringdan bildiki, детский понятка san. Ha, tushundim, Grinni fanatimisiz? Layderimni bir marta eshitganmisiz? Asa ko'p o'ylamang, ukajon, boring, tilshunosni eshitib damingizni oling. Minor armiya, hammaga salom, sizga qoyil qoladi lip bo'yi hamon. Eski fan klub sizga ham salom, negativga sevarar layderim tomon. Kim bilan diss bo'lsa, hammasi g'olib, ijoddan to'xtamas, yo'q aslo tolib. Raqiblarni ramkaga qo'yadi solib, ma'lumlar yuradi doimo. Minor uzr qiroli, buni haming bilib olgin, ko'zlaringni moshdek katta qilib ochmagin. Kerak zuribda qirol kimligini bilishing da, minor hamingni qo'rqinchli tushun.